Janob, bu yerga yashirganimizni hech kim bilmaydimi? Yo'q, bilmaydi, qo'rqma. Ustini yopib qo'ysang aniq bilmaydi. Xo'p, hozir yopaman. Mana, endi hech kimga ko'rinmaydi-yo. Endi Johani aybdor deb hisoblashadimi ular, ya'ni mashinani Joha o'g'irlab ketgan deyshadimi? Menimcha shunday. Chunki u Johan o'yin tayidan chiqadi-da. Qarochi, ketdik, biz bu yerda o'tirganimiz foydasiz. Xo'p, shoshmang, yetib olay. Tezroq yur. Mana nihoyat yetib ham keldim, lekin juda ham charchab ketdim. Piyoda yurish jonimga tegib ketdi, to'g'risini aytsam. Nima ham qilardim? Axir bu yerga ishlarim bor, o'sha ishlarni hal qilmasam bo'lmaydi. Bu yerga kelishga o'zim ham majbur emasman, lekin majburman. Qandaysiga majbur bo'lib turib, majbur bo'lmasligi mumkin. Chunki poliz bor, bu yerda uyimni uyimni zabori qani? Kim olib tashladi, tushunmadim. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men yana Joha va sizlar meni yangi videomda. Sizlar albatta videoni oxirigacha ko'rishni maslahat beraman. Chunki meni uyimni zabori qani? Vatta. Kim olib tashladi zaborni? Mana ag'anab tushadi, zabor ko'tarib turgandi-ku. Obbo, qaysi yaramas bu ishni qildi, men tushunmayapman. Mayli, hozir shoshmanglar, men zabor olib kelib qo'yaman joyiga. Tak, o'zi nima demoqchi edim? Qarochi, qishlog'imga o'zi shu uyimni bir tekshirgani kelaman yoki polzimdagi narsalarni eshitish uchun kelaman. Bo'ldi, boshqa narsa uchun kelmayman. Endi obbo, shu yetmay turgan qaranglar buni. Uyimni shunaqa zaborni olib tashlash kimga zarar kelibdi ekan-a? U qaysi tentak jetel olib tashladi ekan? Yo, jetel olib tashlamadimi ekan? Balki janob merni o'zi buyurib olib tashlatgandir-a. Jo'xa kelmayapti, shu zabor ortiqcha turib cherga olib tashlaylar degan bo'lsa, tasavvur qilinglar. Qanaqasiga ortiqcha turadi bu? Uni hech kimga xalaqit qilayotgan bo'lmasa yoki birorga zarar berib turgan bo'lmasa biror kishiga, bilmadim, xullas kimdir olib tashlabdi, joyiga qaytarib zabor qilib qo'ymasam bo'lmaydi. Chunki aytganimdek, uy ag'anab tushishi mumkin yoki jetellar uyimga kirib chiqaveradi, kirib chiqmasligi uchun qilgandim bu sharoitni. O'shaning uchun hozir to'g'rilayman hammasini cho'tki qilib. Okey, yaxshi, menimcha juda ham ajoyib bo'ldi. Yaqinda yangi qishloqqa ko'chmoqchiman. U qishloqning raqami nechiligini aytaymi sizlarga? Bilmadim, raqamini eslay olmayapman to'g'risi. Balki eslasam aytarman sizlarga. Misol 100-qishloqqa bordim, 13-qishloqqa bordim, 97ga bordim. Endi 1-qishloqqa bormoqchiman yaqinda. Endi qachon borishimni hali o'ylab ko'rganimcha yo'q. Sizlarga ham aytaman borayotgan vaqtim. Lekin yaqin orada boraman. Kutib qolinglar, tamom, bo'ldi. Qachon borasan, oy Joha deb ko'pchilik menimcha kommentariyaga yozsa kerak. Aytayapman, kutib turinglar, tamom. Kutmasanglar, qachon borishni aytmayman. Kutib tursanglar aytaman, ata keyinroq. Yoki bormasligim ham mumkin. Chunki 1-qishloqda nima bormagan, 100-qishloqda umuman olganda nima narsa borligini bilmayman. Balki yomon narsalar bordi, balki maniyaklar yashardi-a 100-qishloq yoki 1-qishloqda. 1-qishloq haqida gapirib turib, ya'ni 100-qishloq haqida gapirib ketyapman. Voy. Jinni Joha desanglar, qaranglar, jinni Joha, Johani jinnisi bor, o'shanaqa jinni. Takoy jinni. Tak 4 ta cho'pni olamiz. Ana endi bitta eshikcha ham qilishimiz kerak, chunki eshik ham qilgandim-da men. Okey, bo'ldi. Ana endi bu narsalarni o'rnatib chiqishimiz kerak. Svetni o'chirib qo'yayda, bu yerda elektr energiyasini tejamasak bo'lmaydi. Tak. Okey. Ovozim sizlarga g'alati eshitilayotgan bo'lsa uzr so'ramoqchiman, chunki biroz tomog'im og'rib qolgan. O'shaning uchun shunaqa ovoz chiqyapti tomog'imdan. Nima ham qilardim? Aytinglar, nima qilishim kerak axir? Ovozim shunaqa bo'lib qolgan, bilmadim nimaga. Hozir bizda bitta problema bor. Mana bu yerda uyimni sal kattartiraymikan-a? Sal g'alatiroq turibdi-da. Yo, mana zaborni keyingi qatorda shuni olib qo'ysamchi, bor tosh olib kelish kerak, tosh kerak. Bitta zo'r ideya qilaman, qarab turinglar. Yosh bor toshni o'zi yetarmikan? To'xtanglar, shu toshlar o'zini qo'ysam balki yetib qolar rostdan ham. No, yetmasligi ham mumkin. Mayli, hozir mana shu yerdan 2 toshni olsam va stop. Vo'tda. Nima narsa bu qora? Tushunmadim, mashinaga o'xshayaptimi? Voy, rostdan ham mashina. Qanday mashina ekan, tushunmadim. Yo, to'xtanglar. Uydan hozir bil kuragimni olib chiqayda. Kimdir mashinasini men uyim tagiga yashirib ketibdi. U kim, meni qaysi tentak meni uyimning ichiga, ya'ni ostiga mashina yashirib ketadi. U uyimning ustida men yuradigan bo'lsam, bu mashinaga nimadir bo'lib qolsa, keyin dabdala bo'ladi-ku. Bu mashina bo'lsa, temir bo'lsa, sinib ketadigan bo'lsa, yana men javobgar bo'lib qolamanmi? Yo, bunaqasi ketmaydi. To'xtanglar, hozir egasini topib gaplashib qo'yaman. Yo, egasi yo'qmikan-a?
balki shunchaki mashina menga o'zidan o'zi meni omadim bo'lib turib menga kelib qolgandir, tasavvur qilyapsizlarmi? Agar rostdan ham shunaqa bo'lgan bo'lsa, demak bu mashina meniki. Endi bu mashinani shaxsiylashtirishim kerak. Agar rostdan ham meniki bo'lsa. Lekin meniki emasmi bilmadim. Hali uni o'zim ham tushunmayapman, aniqlashtirish kerak albatta. Tak, yo'l qilishimiz kerak tepaga chiqadigan, keyin mashinani tepaga olib chiqishimiz kerak. Ya'ni men olib chiqishim kerak, sizlar qarab turishinglar kerak. Mana shu daraxtni kesib tashlayman to'g'risi, chunki uyimning oldida zo'r soya berib turgandi-yu, atak mana mashinani chiqarishga vaqt qiladi-da bizga. Ya'ni menga. Tak, hozir haydab chiqaman mashinani tepaga, eshigi ochilar ekan. Tak, asta, qani, yo bismillah. Okey, yaxshi. Men bilasizlar, hamma mashina hayda olaman bemalol, hech qanaqa qiynalmasdan, chunki pravam yo'q bo'lgani bilan zato haydashni bilaman-ku. Xo'p, endi bu yerni qaytarib yopib tashlaymiz, chunki hech kim ko'rmasligi kerak bu yerda nima borligini. Bu yerda ya'ni meni endi maxfiy garajim bor, yer osti garaj. Zo'r ideya ko'ryapsizlarmi? Bu ideyani men hozir kallamga kelib qoldi. Oldin bunaqa narsalar kallam kelmagan, lekin zato o'ylab topdim, ko'ryapsizlarmi? Endi bu mana bu mashina uchun garaj qurishimizga to'g'ri keladi, chunki bu mashina endi meniki bo'ldi. Boshqa hech kimga bermayman bu mashinani. Mana shunaqa qilib garaj qurib qo'yaman, takoy qilib. Voy, bu yerga nimaga qo'yib yubordim? Bu yerga shart emas, to'xta. Xo'sh, bir va yana bitta qo'ysak, endi ustiga blok qo'ysak bo'ladi. Mana bu daraxt o'zi yo'qolib ketsa kerak, qayergadir tegib turmabdimi? Agar tegmay turgan bo'lsa yo'qolib ketadi, tegmay turibdi ekan. Xo'sh, mana bu yerga bo'lgandan keyin mana bu yerga to'g'ri keladi. Mashina jonga tegyapti-yu, hech nima qilmaydi menimcha. Hozir mashina jonni bu yoqroqqa olib qo'ysak, okey, normali bo'ldi. Hozir bor daraxt olib kelman yana bir ikkita. Keyin bu yerda ustuni yopsam, takoy garaj bo'ladi. Keyin hech kim tega olmaydi ham bu mashinaga, hech kim haydab keta olmaydi ham. Yomg'ir yog'sa ham ta'sir qilmaydi, qor yog'sa ham, do'l yog'sa ham ta'sir qilmaydi xullas bu mashinaga. O'z garaj qurish bo'yicha usta bo'lib ketganman, bilasizlar. Hamma Luboy qishloqda kimdir mashina sotib olsa ham garajini men qurib beraman-ku. Esinglardami? Janob mer shu paytgacha necha marta mashina olgan bo'lsa, hammasini garajini men qurganman. Yo, eslolmayapsizlarmi? Eslasanglar agar, eslolsanglar agar eslasizlar, esinglarga tushadi eslasalaring agar. Nima deganimni o'zim ham tushunmadim. Agar sizlar tushungan bo'lsangiz kommentariyga tushuntirib yuboringlar menga ham. O'zim tushunmayapman-da, chunki o'zim aytibman, shamollaganman, tomog'im og'rigan o'shanga. Nima deyotganimni o'zim xos tushunayotganim ham yo'q. Tushuntirib yuboringlar, iltimos tushuntirib yuboringlar. Xo'sh, mana bu yerda unaqa o'tlar yozibdi. Qaranglar, mana shularni quritib turib beta press yasash kerak edi, beta press sotish kerak. Beta press bor 35 mingdan, 40 ming, 50 mingdan deb turib sotish kerak beta pressda. Mana yerga bitta ekanmiz. Bizda daraxtlar ko'p, mana endi bittasini mana yerga ekib qo'yamiz. Tamom. Endi bu qachon o'sib chiqadi, u bilmayman. O'ziga yon, daraxtlarda o'ziga yon qachon o'sib chiqishi. Tak. Mana bu nima edi? Taxta bloklar menimcha yetsa kerak, chunki 20 ta va yana 1 stak bor edi. Bu ancha degani 20 ta va 1 stak. Xo'sh, oxirini ishlatdik va endi stakni boshlaymiz. Ya'ni 1 stakni ishlatib boshlaymiz. Nechta blokdan keyin ham mana o'zi kam ekan. Mana hozir bitkazib tashlayman. Lekin juda ham chiroyli chiqyapti. Garajmisan, garajga o'xshayapti, lekin qishloqda bunaqa garaj bitta, chunki qishloqda o'zi mashina ham bitta. Mendan boshqa hech kimda mashina yo'q. Mana o'zimda ham mashinam yo'q edi. Piyoda kelgandim boshqa shahar qishloqdan. Kimdir tashab ketgan ekan, mazza. Zato mashinam bo'ldi endi. Ana suvni oldiga ekib qo'yak, tezroq o'sadi. Tak, mashinani garajga kiritamiz. Okey. Burish kerak endi buni mazza qilib. Burish mazza bo'ladimi bursa? Gapni qaranglar. Bu yomon aqlli gaplar gapirib qo'yibman. Shukrlar aytayapman-ku, men o'zim nima deyotganim tushunayotganim yo'q. Kallamga kelgan Luboy gapni aytib ketyapman. Tak. Yo'q, bu o'ngroqdan buramiz va bo'ldi. Ana endi tushamiz va yopib qo'yamiz eshigini. Datchik yonib qolmagan bo'lsa bo'lgani. Chunki eng yomon ko'radigan narsa mashinadan datchik yonib qolishi. Buni bilasizlar, chunki bir necha marta aytganman. Qaranglar, bu garaj nima deyapti? Nima deyapti? Eshityapsizlarmi? Nima deyapti? Men eshitmayapman-da. O'shani eshitayotgan bo'lsangiz aytib yuboringlar. Mana yerda ochib qo'yaymi? Ochsam qishloqlar uyimga kiradi. O'sha qishloqlar kirmasligi uchun shunaqa qilganman o'zi. Garajimga yaqin bo'lish shart emas. Uzoqdan aylanib o'tsam ham zato qishloqlar men uyimga kirib olmasa bo'lgani, chunki ular uyni rasvosini chiqaradi, bilaman ularni nima qilishini. Hozir polizimdagi hosillarni tez yig'ishtirib olay, kech tushmasdan. Chunki
ketaman, shu polni shunday hal qilamanda, keyin 100-qishloqqa surib yuboraman. Yangi mashinamni haydab borsam 100-qishloqdagi jitillar, "Yo, Jo'xa qayoqdan olding? Malades, sen zo'rsan, sen kuchayding" deb paxta qo'yishni boshlaydi. Keyin ularga ham nimadir osh qilib berishim kerakmi, choy qilib berishim kerakmi, короче, yuvish kerak deydi. Keladi, choyxonaga boramiz, kafe bor bilasizlar, 100-qishloqda o'sha kafega boramiz. Keyin ularga men nimadir tashkillik qilib berishim kerak. Keyin короче, to'y qilib ber deydi. Mashina uchun to'y nima kerak? Nadonim, mashina uylanyapti yoki boshqacha to'y bo'lyaptimi mashinani? Ularga tushunib bo'lmaydi. Luboy nimadir voqeani eshitib qolsa, "Davay yuvamiz" deydi. Davay yuvamiz. Nima? Yuviladigan narsa mashina. To'g'ri qaranglar, mashinani yuvdirsam bo'ladi ularga. Yuvamizmi deydi. Davay yuvamiz deydi. Shunday men deyman-da, bu ko'lni oldiga borib to'xtataman, mana yuvinglar deyman. Yuvinglar deyman, yuvib beray keyin. Tak, bo'ldi. Menimcha juda ham ajoyib bo'ldi. Aytgancha janob merdi yoniga boraman va keyin aytib ketib boraman. Tak soliq to'lab ketaman birdaniga. Yarmi va yarmi. 100-qishloqda ham, 97-qishloqda ham, 13-qishloqda ham soliq sifatida hosilimni yarmini to'layapman. Menimcha bu dahshat ideya bo'ldi. Ideya gapni qaranglar. Nima bunaqa noto'g'ri gapiryapman? Assalomu alaykum janob. Keldingmi Jo'xa? Qalaysiz, yaxshimisiz? Va alaykum. Soliqlarni olib kelgandim. Har doimgi joyiga qo'y. Xo'p, mana har doimgi joyiga qo'ydim. Janob mer, bo'pti, men ketdim, 100-qishloqqa qaytib ketishim kerak. Nima uchun tez? Ishlarim bor, o'shalarni hal qilishim kerak. Mayli, yaxshi bor. Mayli, siz ham yaxshi o'tiring. Bo'pti, короче, mayli, sog' bo'ling.